Faqat orqa yuryapti bu. Qancha? Kambag'alning sevgida omadi kulmas ekan, puli ko'p boyvachchaning xunugi bo'lmas ekan. Oh, oh. Boylikni baxt bildilar, holimizga kuldilar, kim bo'lsa ham zo'r ular, xunugi bo'lmas ekan. Oh, qop-qora, qop-qora geliknida bor faqat cho'g'elik. Biz unda sayr qilardik, o'sha qiz bo'lardi sherik. Menga ko'p berdida ozor, yuragim qildida bemor, bu qizda ko'p alamim bor. Nega? Savol ekan bitta endi. Qop-qora gelik menda Kim bor? Faqat cho'g'elik, biz unda sayr Bu do'konchi akalar. qilardik, qiz bo'lardi. Yaxshimi, solingiz yaxshimi? Charchamay, o'zi yaxshimi, tinchmisiz? Labay, nima xizmat aka? Aka, bitta skuter kerak, parovoz so'ramaydi degan. Ha, Ishga qatnab tur yani. Bo'ldi, ikki qidiraylarmi aka? Ikki qildirak. Ha, bo'ldi. Yuravering aka, bu tomonda skuterlarimiz. Aka, men tanlayveradi. 3 milliondan 5 milliongacha bor, ichkariga prava so'ramaydi. Sizga ma'lumot buni tushuntiraman. Qani tanlayvering aka. Menga ixcham bo'lsa, ishga borib kirgan qulay bo'lsa. Sizni tushundim aka. Xullas aka, Avvalo keyin parvoz so'ramasin menga. O'rtachasi bor, qimmat ham emas, arzon ham emas. Narx o'rtachasi 4 million so'm kelishadigan xonasi bor mana aka. Yangi S03 model akkumulyatorlar mana shu. Men shuni o'zi ko'rib yoqtirib qo'yganman, mana shu bo'lsa kerak. Siz topganda aka. Akkumulyator qo'ymang aka, 520 akkumulyator. Bitta zaryad 50-60 km yuraveradi. Yangilangan versiyada kelgan. Mana bu sport rejimlarda aka. Mana sport rejim bor, sekinroq yuradigan bor, парковка si bor. Задний ham yuradi aka. Задний ham. Ha, skorlari bu tomonga o'tib ajoyib qilib ishlangan ekan. Oldi ikki tormoz, orqasi korobkalar. Telefon подставка si, боковой зарядник, pul, kaska sizga ikki xil usti qo'shib beriladi. Bundan tashqari yana qimmat skuterlarga qo'yilgan NFC chipi bor bu yerda aka. Tabloga bunday qo'ysa, yonadi, qo'ysa o'chadi aka. Mana chiplar bilan jihozlangan. Xullas kalom aka, prava nomer so'ramasligi sababi motor 240 vatt aka. Tezligi 25 ga o'tmaydi. Sekinroq yuradi, aka zo'r. Zaryaddan ko'proq ketadi. Paromlar 16 razmerda. Maza qilib haydaveradi. 100 kilo, 150 kilo bemalol ko'taradi. Baquvvat zo'r aka. 4 million kami bor aka, savdolashib kelishaveramiz. Xullas shuni tavsiya qilaman men ham sizga aka. Yaxshi skuter. Nima deysiz? Ko'chaga bitta olib chiqib ko'rasizmi aka? Mayli, yaxshi bo'ladi aka. O'sha kelishsa o'sha akkumulyatorlar yangi qo'yib beriladi sizga aka. Bo'ldi, shunisi bo'ldi, shunisi. Nima qilib keldi-yu. Ho, gay to'syapti. Gayga oldi shuni borsangiz isitib beraman sizga. Ha, so'rab kelsamchi. To'samiz desachi, tekinga berasizmi? Tekinga beraman aka. To'smaydi, 200 javob aka. Gap, Gap gap, buni umuman to'smaydi. Motori 240 tezligi 25 ga o'tmaydi aka. Isboti bilan isbotlab beramiz. Ranglari ham to'g'ri. Ranglari hamma ranglarda aka. Вообще необычный skuter 4 million savdolashib kelishsa, akkumulyatorlar hali ulanmagan. Yangi 2025 akkumulyatorni korobkada olib chiqib, sizga ulab mana shu qo'yib berib ko'rsatib beradi. Hamma joy-joyiga qo'yib, боковой larni qo'yib, zaryadini tushuntirib beradi. Minib ketasizmi aka? Minib ketaman. Ha, bo'ldi. 30-40 km zavodga zaryad yetadi, uyingizga shuncha tushsa yetib borasiz. Xullas aka, mana 4 million ozgina savdolashsak bo'ladi. Qancha tushib berasiz endi? Aka, 308 ta beraman sizga aka. 308. Ha. Pulim juda kamroq aytdi. 3 million 800 endi hozir berishim mumkin. Qancha pulingiz bor aka? 2,5 million pulim bor hozir. Yo'q, endi 2,5 millionga aka, to'g'risi variant beradiganimiz yo'q. 2,5 millionga to'g'ri kelmaydida bu. O'zi yaxshi skuter aka. 2,5 millionga ozmoz qo'shsangiz, to'rttalik akkumulyator skuterimiz bor. Nima aka bu? Ha, bu sertifikatlar aka, garantiya qog'ozlari, полный kitobchalari, ma'lumotlarni yozib, garantiya qog'ozlar urib peshat bosib beraman aka, chiroyli qilib. Qo'yishlar ham bor ekan. Ha, подножка lari bor, zo'r aka. Ma'qulmi aka, bolaga yig'ib beraversinmi? Ma'qul, ozgina tushib bersangiz yaxshi bo'lardi. Yo, endi aka 3 qilib beraman, bo'ladimi? Oshiga qo'lingizni bering. Bo'ladimi aka, 3 yetti? Yig'ib bersin bola chiroyli qilib aka. Yaxshi narx bo'ldi. Ja, uni ko'p narx qilmaganman aka. Bo'ladimi? 2,5 million oshiqcha pulim yo'q ekan. Yo'q. Unga to'rttalik akkumulyatorlar, keyin haligi остатка скидка tushgan aka skuterlar bor aka. Ularni ham to'g'rilab beraveraman. Aka, ulardan ko'raman siz. Aka, lekin shunisi bersangiz bo'ladi. Ya, 2,5 yomon bo'lmaydi aka. Aka, bo'lmasa uzr lekin. Pulim yetmas ekan. Ha, hozir tushiraman 100 ming, 200 ming aka. Yo, aka, 100 ming, 200 ming bo'lganda o'zim qo'shib yuborardim. Ha, 2,5 million pulim bor aka. unga berolmaymiz aka, to'g'ri kelmaydi aka. Rahmat aka. Voy, beraver. Chit qo'shmayapti, beraveradi. Ozgina to'g'ri kelmaydi. O aka! O aka, bir minut. Keng. Endi bersa kerak ya 2,5 millionga. Bekorga chaqirmagandir. Keling aka. 2,5 millionga berasizmi endi? Ya, 2,5 ming berolmayman, qayerdan oldingiz buni? Ichkaridan. O joyga olib kirib qo'ying bo'lmasa. Olmasangiz.